Assalamu alaikum урматтуу мекендештер жана Байтуу каналынын катталуучулары. Бүгүн 26 декабрь 2020 жыл Куршап мал базарындабыз. Бүгүн тагыраак айтканда Куршап мал базарындагы кой базардагы кочкор, кой, козулардын жана ошондой эле эчки, улак, текелердин бааларын билип бермекчибиз. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуңуздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Эгер сиздерде сатылуучу мал, жандык жана кыймылсыз мүлктөр болсо, ушул номерлерге байлансаңыздар болот. Реклама кылып чыгарып беребиз. Мынау 5 ай жемдеген кочкорлор жайдарына куйруктарын эле карасаңыз өзү мындай толуп жакшы эме болуп калыптыр, эт алып. 15 000 сомдон кеми бар. Базар канча кылды ака? 13 000 сомдон кылды, бербедиңиз. Кичинеден кочсо бередим дейт. Караңыздар. Жакшы ака, базарыңыз берсин. Мына Кудай калса карда башталайын деп атат. Канча болот кочкорлор? Кочкорлор 15тен. Кайсылар? Мына 3-ө, мына 10. Мына кичинекей 10 000 сом дейт. Калган мына 3-ө 15 000 сомдон. Куйруктары да бул дагы багыла турган окшойт а? Канчадан бербедиңиз? Канчадан бербедиңиз? Шуларды 12ден бербедим. 12ден бербедиңиз? Мунаны 7,5га бербедим. 7,5га сурады, бербедим дейт мына. Сизде канча болот ака кочкорлор? 5 мына 5 а? Канчадан болот? 15тен. 15 000 кеми бар. Кочкорлордун эмесине карап 15 000 тегизилип атат азыр. 3 айда туруп, 3 ай жемде турган. 3 ай жемде туруптур. Мына караңыздар, эти дагы жакшы алып калыптыр. Канча кылды базар? 13тен берди. Бербедиңиз. Жакшы, базарыңыз берсин ака. Ака канча дос кочкорду? 20 кеми бар да. 20 кеми бар дейт мына. Көрүңүздөр, куйруктары да жакшы. Базар канча кылды? Беришти. Жакшы. Берип атат дейт ага. Мына кимден экен билбейсиз ака? Менден эле сакан. Канчага кетти? 16,5. 16,5га кетти. Мында алып коюн, тартып коюн. 4 тиш кочкор. Жайдары эле, өзүндө. Өзүн жайдар кочкорлору? Алган экен, аралашкан. Ошойт чөтө кулактары эделбай немесине окшоп кетет экен. Аралашып, аргындашкан экен да. Мыналар канча болот ака? 23 000 сомдон алыныптыр мына чоң кочкорлор. Караңыздар. Мына куйругунда өтө куйрук өзү эле бир 10 килограмм куйругу чыккандай эле го. Мыналарчы? Assalamu alaikum, аштагандайсыз? Сизден эмеспи? Эма канча болот мына кочкорлор ака? Сизденби? Сатылдыбы? Канча болду? 24,5 сатылды. Мына 24,5 000 сомго сатылыптыр. Канча тиш бар? 4 тиш. 4 тиш дейт. 6 тиш. Бул да сатылдыбы? Сатылабы? Канча десе ака? 4 тиш канча эмес? Бул 25ке беребиз. 25ке беребиз дейт мына. Көрүңүздөр. Чоң кочкорлор экен. Бүгүн Куршап базарында чоң кочкорлор дагы жакшы эле чыгыптыр. Азыр дагы алда чекеден тартып көрсөткөн. Assalamu alaikum, агаңыз жакшы билдиңизби? Мына берип койдум. Канча болду саба? 10га бербей койдум. 10га бербедиңиз. Канча дос айтылышы? 6 айлыкта бул. 6 айлык. Бул да чоң өткөн да. Башкача. 6 айлык болсо да чоң өткөн да. Майский дейт. Жакшы, базар Акырында толгон. Айдын акырында толуптур. Азыр бул жакта дагы чоң кочкорлордон тартып көрсөткөн аракет кылалы. Ава мына чоң кочкорлор канча додос? 15тен? 15 000 сомдон кеми бар дейт. Канча кылды базар? 13 000ден бербедиңиз. 13,200 кылыптыр, бербедим дейт. Канча болот мына? 12,5га бербедик. 12,5 000 сомго бербедик дейт мына кочкорду. Кичинекей кочкорду. Ава канча додос кочкорду? 10 дедиңиз. Канча сурады базар? Сурады дейт, аргандай. Жакшы. Азмак киши. Байтуу. Мынал кимден экен кочкор? Канча болду? Саттыңыз же алдыңыз? Алдым. Канча алдыңыз? 26 000. 26 000. 26 000 алдыңыз. 26 000 сомго алыныптыр мына кочкор. Канча тишкен? Канча тишкен? 4 тишкен. Мына жакшы. Бул буттары башкача экен, а? Буттары башкача экен. Кармалып турган. Тырнагы бар экен да? Тырнагы бар экен. Ава канча дос кочкорду? Канча сага? 35. Ой. 35 дедим, мал базарда жүрмүн. Канча? 15. Канча бербедиңиз? Мен эм кармадым. Эм кармаптыр. Көрүңүздөр. Азыр. Канча болот мына кочкорлор? 14 000. 14 000 сом. Базар канча кылды?
Bu çala keser. Çalakhisar? Çalışkan da? Çalışhisar ekan. Bazar qancha oldu? Pazar 11,5 oldu. 11,5 so'm bo'lib turibdi chiqardi qarasa. Sizgacha aka? 14 kam var. 14 kam bor deydi. Yetidağı yaxshi ekan. 14 ming so'm kelgan. Qancha oldi ekon bazar? 4'ten 39. 4'ten 39 qildi. 4'ten 39 qilib tur, почти 10 ming azroqdan beribdir da. 10 ming azroqdan beribdir. Necha qancha o'tasiz? 10,5 ming so'm dedi ekan bunaqasi. So'rashdi-ku. Qancha dedi? 9,5 so'rab turib berib berdik. Qancha o'tadi ekan qo'shqo'lar? Aldingizmi? Satlat. Qancha? 17. 17'den. 7'dağı derdin ekan. Qancha qildi bozor aka bunda cho'ng bilan? 15. 15 qildi, bermedingiz ha? Qarangizlar, 15 ming so'm bo'lib tur, berberdim deydi. Yaxshi. Yalnız, o'zing yalnız. Qancha oldi ava? Satasizmi? Yo'q, satlat. Satlat. Qanchadan? 12'den. 12'den kim var dedi. So'rashdimi? So'radi dedi. Burada ham bor ekan hozir. Buna qo'zlar qancha o'tadi aka? 10'dan. Bozor qancha qildi? 8,5 qilishdi, berberdim dedi. Qo'zu. Qo'z qo'chqorlar. Hozir bu yoqda dag'i bozorlar. Qancha o'tadi qo'chqorlar? Qaysinisi? Na o'rtada cho'ng'i. 19 mingdan aldım. Buyurun, 19 mingdan aldingiz. Ekoni 19 ming so'mdan olib tur. Cho'ng qo'chqorlar ekan. Yeti dag'i yaxshi. YouTube'ga chiqadi aka. Tirik. O o'zingizlar tatlab qo'ying, sorpamiz. Na qancha oladi ekan qo'chqorlar? 13 da otaz. Na o'zingizlar o'sdan. 13 ming so'mdan dondaroq tartoshingiz kerak ekan, ha? Kam var 13 ming so'm qarasa. Ova. Baytu aka. Qanday sakam? Kecha mashinalarda javob Qancha bo'lsa aka? Var ya kaçan 10 ming. Aytilishi. Kebicha. Siradu var. Siradu bozor qancha qildi? 9 qildi, bermadingiz. 9 qildi, bermadingiz. Qancha bo'lsa aka? 16 otaz. 16 ming so'm o'tasizlar. 16 ming so'm. To'qtuvi. Ime 6 Qo'y ekan. Bo'z ekan. Qancha qildi bozor? 12 yarim qildi. 12 yarim qilib bermadinglar. Bermadik. 13 qilsak beramiz. Yaxshimi? 13 qilsa beramiz deydi. Yaxshi. Bozor hozir o'ta tig'im bo'lib da g'izvatgan uchun. Qancha o'tadi? 13. Erkakmi? Qancha? Erkak qo'shqor ekan. 13 ming so'm kim bor? Bozor qancha qildi? Arqil siroladi deydi. Yaxshi. Qancha o'tadi qo'zlar aka? Onlara tartaverchi. Aytib qo'yingda, qancha so'mda o'tam deb. Qancha o'tadi aka? Qaysi? Na. 12. 12 qo'zuva. Qo'z 12 ming so'm. Telefonini o'chirib qo'ysang aytaman. Bo'z. Bo'z ekan, qarangizlar. Qancha qildi bozor? 9'ga cheyin qildi. 9'ga cheyin qildi. Berdingmi? Yo'q, qancha bersiz aka? Bo'pti, men akam aytdim. 100 so'm bir beraman. Rostmi? Voy, Daha 100 so'm. yo'q. Daha 100 so'm. Barakami? Daha 100 so'm. Barakami 100 so'm pul beraman. Rostmi? 8600. 700 verikchi. 600 deyapti ekan-da. Biz Men qo'ydi. so'zini olatam, har kim sen olib qo'yadi. Qancha bo'lsa aka? Jo'g'ri nasib. Meni tortma. Yo'q, adam tortib qo'ydi. Kirgizib qo'y shuni. Yo'q, adam tortib qo'ydi. Qaytar. 10 kuni 10 ming. Qancha o'rtasiz? 7,5 ming so'm berdim. 7,5 so'm berib o'tasiz, bermay tortgan. Ba'u tortdi. Qaysi kanali? Baytuva. Baytu. Buranni Yeni bola 12 ming so'm bo'lib tur. Qo'sni bir yerga qo'ysangiz bo'ladi aka. Na. Qo'zi erkak buni qancha ekan? 12 ming so'm bo'lib tur. Yaxshi aka, bozoringiz bersin, yaxshi olibsiz. Nal bozordan eng ele chekasida yeni oldar. O'ta vыбор ko'p ekan, bari yeni oldar deydi. 15 dan boshlab shul janaga ko'rganingizdek 12 mingdan cheyin bor ekan, ariqlari 12 mingdan da turadi. Bo'lmasa berasiz. O'zing sodalab ber. O'z sodaqlar bozorlar deydi, sodalab deydi. Na ko'ringizlar. Baytuva. Shu bozorga kelsangizlar, yashil forma kiygan akadan olaverasizlar. Yeni qo'zlardi. Nali qashekining toza qashekisi deydi. 17,5 mingga oldingiz aka. Oldaka bermaytam. 17,5 mingga olibdir, hozir dag'i bermaytam deydi. Ko'ringizlar, quyruqlari dag'i bunday o'zgacha sindu dag'i ekan. Qanchaga bermaysan? Nal qo'chqor 13 ming so'm kemi bor deydi. Bozori 11 ming so'm qilibdir. Berdim deydi. Hozir bu yoqdan dag'i qo'chqorlarni tartib ko'rsatgan harakat qiladi.
Aka qancha deb atasiz? Bu. Ha. Qanchadayın? Ayting da, hozir aytib atqaningiz bozorda. Yaqinda aytayda 14 ming o'tan. 14 ming deb atasiz ekan. Ketish. Qanchaga berbedingiz? 10 da o'tan. 10 deb atat. Berbedingiz 10ga. 10ga berbedim deydi. Qancha o'tadi ekan ular? 15. 15. Boz. Boz 2 tish deydi, 15 ming so'm kemi bor deydi. Bozor qancha qildi? 12 ming qildi deydi bozor. Berkinsiz-chi? 10 ming kam bor. 10 ming so'm kemi bor. Qancha qildi bozor? Bozor qancha qildi? Bozor har qanday qildi. Qani yaxshi bozorni jasin. Buna qo'y qancha ekan aka? Assalomu alaykum. Jamshid. Qattas. Yeni olava? 15. Yeni olava 15 ming so'm ekan. Bozor qancha qildi? 14. 14 qildi, berdim deydi. Hozir 15 ming so'm. Yaqinda oladi, yaqinda. Baytuva. 200 so'm. Buna qancha o'tadi qo'zisiz bilan aka? 12 ga tartib dedi. Ha, oldingiz 12 ga. Qancha o'tasiz men? Kichik choy pul bersa berasiz. Choy pul bersa beraman deydi. Qancha o'tadi buna qo'zilar? Kim? Yo'q, yo'q, agar dadillashib o'tasiz, Xudoga shukr. Qancha o'tadi buna qo'y? 12 ming so'm. Kim bor? Nalar, Baytuva. Nalar qancha o'tadi ekan? 10 mingdan kam. 10 mingdan kim bor? Nag'ransar 10 ming so'mdan kim bor? Astidan tart deb ko'p so'ranochot demi, tig'in yerda biroz ing'ay so'patgan. Variant da bor deydi. 7 yilga. Variantdan beram deydi. Yaxshi. Yerdan dag'i kichikroq qo'zlarni tartgan harakat qildi. Buna qo'zlar qancha o'tadi? Siz qalarsinmi? Yo'q, Baytuva. Yo'q, o'tayinda 7500 dan deb turadi. 7500 dan deb turasiz. Qo'zlar tegizlar. 7500 dan deydi. Urg'och erkak bular. Ular erkak. Bunday erkak, biri urg'och ekan. Anazar. 7500 so'mdan. Bozor qancha qildi shu kichik qo'zlar? Yo'q, hali qilamak. Qilamak. Hali qilamak ekan bozor. Oldinda o'ja sotlava. Ava. Qancha oldi? 8000 ga olibdir. Jetirib o'tib, yaxshi ko'rinmay qoldi emasi. Qanday ekan? Qancha o'tsa? 12. 12. Qanchaga berbedingiz? So'radi bozor. Yo'q, soat 10.5 beradi. 10.5 ga berbedim deydi. Ukam qancha o'tasin? 8.5. 8.5 ming so'm. Buni o'zing tartib qo'y. Qanchaga berasan, ukam? Ha? 8 ga berasanmi? 8 ga beraman deydi, nag'ransar. Yaxshi. Kishakaydan yurasan yaxshi-da, ukam. Keyindagi o'ng'ay bo'ladi. Qancha o'tadi qo'shqinlar? 12 kam. 12 kam bor deydi. 5 boshgan, ha? O'sha bo'lgan. Qanchadan so'radi? 10 mingdan so'radi. 10 mingdan so'radi. Ukam qancha berasan? 12 kam bor. Ha, 12 ming so'm kam bor deydi, qarangizlar. Yaxshi. Tartib qo'ymaga bolangiz. Buna ya aldingiz bundan? Yo, oldingmi bana? Satam deydi, yo'q deydi. Ha, satadigan. Yaxshi, bozoringiz bersin aka. Qo'zlar bilan 8 ming so'mdan kemi bor deydi. Qancha qildi bozor akamda kishakayin? 7 qildi. Bozor 7 ming so'm qilib turibdi kishakayin. Bermedim deydi. Yaxshi, bozoringiz bersin aka. Bundala, bugun hozir Qurshab mal bozorida, negiz Qurshobda qor javob, pogoda bozor bitishini qor javob negadir yaxshi em oldu. Hozir yerda dag'i. Qaysi sotildi aka? Eko sotildi. Qancha oldi? 13 ming bo'ldi. Eko 13 ming so'm, 300 so'm kam bo'libdi. 13 mingdan 300 so'm kam bo'libdi-da. Qo'zilar erkak burg'achi qo'zilar. Burg'achi qo'zilar ekan. Nalarda istayman aka? Qo'zilar. Ulardan shuga o'tib. 6 ming qanchadan turibdi? 100 so'm berding sanda. 13 ming. 12 ming qancha oldi? 12 ming. 12 ming 700 degan. Shunda 6 ming. Yo, Aqil aka. 6300 dan где-то shunday tura keladi. 6350 dan tura keladi. Nalardalar shuga tura keladi, qimmatroqmi? Qimmatroq. Bular qimmatroq deydilar. Bu yerda telefonga tartib siraya. Telefonga tartmaydi siraya deydi. Yaxshi. Nal ушул akadan sizlar liboy bozor emas malda so'yish kerak bo'lsa, so'yishning bardıq türü var deydi. Qo'zlardagi, so'yishdagi var deydi. Nomeringizni aytib qo'ysiz aka. 73 mi? 73 million 35 35 30 30 58. 58 nomerine baylansanızlar, so'yish kerak mal bo'lib qolsa, srochniy bo'lib qolsa, ушул akadan alsanızlar bo'ladi. So'yishlar bor. Aka qancha do'st qo'zini? Ha? Tartmayla qo'y deydi. Mayli, tartmayla qo'y aka. Menda yeni ola qancha o'tadi aka? Aka.
Yeni ola qancha oldu? Enchiga qo'ydim. Qancha oldu? 10 ming? 10 ming so'm deydi. Yeni ola. Qaysi enchik aka? Qancha? 9 mingdan 9 ming so'mdan kemi var. Qo'zilar ha? Qo'zilar bir qo'roniki deydi. Qancha osh bor aka? 6 ola qoldi. 6 ola qoldi. Budan boshqa yo'q uyda. 15 ta keldi. Ha, 15 ta olib kelibdir, 6. Onda sotib tugad o'tkazsak aka buda qolsa, ha? Enchiga. Aldingizmi aka? Ya satılar. Qancha? 8 kam orada. 8 ming so'm kemi var deydi al. Bozor. Qo'chqor. Qo'z qo'chqor bu. Qancha bu? Yıkançılık deydi. Uydan olib keldingiz. 8 kam orada. Canavar kelgan mana sherigini satdim hozir. Davle 8 ming aka. Je, Pasal yo'q. Ya aka, danekday qo'y bu yog'i. danek dedi. Ya bu nega uncha arzon aka? Endi yig'inchilik o'shanda ekan-da. Qo'y. Ya aka, bu podvalda bag'ilgan qo'ylar. Qancha so'm? Bunalar 7dan, bular 8dan deyapti. Buna 7,5 ming so'mdan, narxisi 8 ming so'mdan o'tadi. Bozor tushganmi deyimda, bunalar o'tganda juda. Ha? Tushibdir ha? Shu bir 500 ming so'mga yaqin tushibdir bozor kishine. Narazar. Bozor qancha aldindan? Normalniy lekin, o? Bu o'zi 7ga tushib qoldi. 7,5 mingdan ikkita spesial. Kishine çay pul bersa berasiz. Kishi, o, yaxshi. Yo'q. Men hozir sherigini 7,5 satdim men. Bozor bo'ldi. 7,5 ming sotdim deydi. Bozor o'tara tushgan o'xshaydi. Egizini sherigini 7,5 satdim. Yo'q. Ya bu metispeci обычныйlar va? Обычный. Ana, shunda arzon bo'ldi. Qancha dedi? 5,5 bersam buni Ha, 5,5 verdingizmi? 5,5 berib turalarman, yaxshi. 7,5 ga olsa shop Yo'q, beraman. o'tib ketaylik ha. 7,5 bo'lsa shop berem deydi hozir Qo'chqorda. Qo'zlar qancha oldi aka? Zaborjaqdan girilsin. Qo'chqor 7,5 ming so'mdan deydi, nag'ransar. Qancha qildi bozor? 7 ming bo'ldi. 7 ming qildi, bermedingiz? Kishine çay pul verse verasiz. Çay pul verse berem deydi na. 7 ming. Bozor tushganda uy deyimda bir 500 so'mga. 500 so'mga tushibdir bozorga ketib. Nalar o'tganda 9 ming, 9,5 ming so'm bo'layotgan, hozir biraz 7,5 ming deydi. Arzonlab qolibdir. Bozor biraz tushibdir. Men o'zimdan o'yim bo'yicha chem boshqaga jumaga qaraganda tushibdir. Ular qancha oldi ekan aka? 8 mingdan deydi. Kimdan sizdan aka? 8 ming so'mdan kemi var deydi. Urg'achi erkakmi? Urg'achi qo'zlar. 8 ming so'mdan kemi var. Nag'ranzar. Bozor toza chiqchiga. Ya bozor ko'rgan keldingiz bakalım daylar? Arzonmi? Boshqa juma chiqdingiz bile? O'tganda 500 so'm tushibdir aka, ha? 500 so'm, 1000 so'm tushibdir biroq. O'tganda bular shu 9 ming, 8,5 9 ming otgan. Hozir dag'i qiyla tushibdir. 500. Yo'q, aldiga kelgan bir-biringga. Qancha oldi aka? Ya, 13,5 deb qo'ygan joqini. 13,5 so'm, jaqini, bo'z ekan, 4 tish ekan. Jaqini. Kanal. Baytova. Bo'ldi. O'sha. Qancha oldi navozlar sizdami? Qancha oldi qo'zlar o? Sizda emasmi? Sizda emaskan. Hozir bu yoqdan dag'i qo'ylarni tartib o'tib, Tartmayli qo'shmani. siz tapmayman, o'tib ketaylik dedi. Yo, Hasim. Yo'ldan to'sbon, yo'l to'sbon. O'tib ketayin. Dav. Qancha so'm? 12 do'tan. Bo'z. 12 ming so'm. Telefon. Ağalar, inler, sizler hazır biz Qurshab mal bozorundagi echki bozorga keldik. Uşul yerden dag'i echki ulaqtardın bağlarını bilip bermekçiyiz. Nal ulaqtar qancha oladi aka? Ulaqtar 5 mingdan. Ulaqtar 5 mingdan. 4 mingdan deydi. Nalar qancha oladi cho'ngdori? 6,5 ming so'm. O'rtadog'chi? 6,5 ming. Cho'ng'ichi? 6 ming. 6 ming so'm deydi. Qurshab bozorunda hozir bu yoqdan dag'i buna teka qancha oldi akam? Ha? Qancha? 11 kemi var. Uloq qaydaydi? Bozor qancha berdi? 8,5. Qancha oldi? 7,5 ming so'm. Buna echkimi? Echki. Qancha? 5 ming. 5 ming so'm. Deb qancha qildi bozor? YouTube'ga, internetga. Qancha oldi? 3700 qilibdir. Qancha so'm?
Төрtte adam. 4 ödät ekan. Yarımdan kıldı. 3,5dan qildi. Bermediniz. Vermedim. Kichkina qo'yib bersa berasiz. Benim. 4 ming kishi qo'yib berasiz bari, ha? Ha. 4 ming kishi qo'yib berem deydi. Da kichkina bersa berib berem deydi. Yaxshi, bozoringiz bersin. Hozir bu yoqdan dag'i Baytova. Nalar qancha oladi aka? Qaysinisi? Kishakaylardan uloqdan. 3,5 ming kam var. 3,5 ming kam bor. Qancha oldi bozor shuni? 31 berkat. 31 betat bermediniz. Kichkina kam bor ekanda. Na cho'ndorichi? Nalar 4 mingdan jem nalar bor? Nalar 4 mingdan jem. Na cho'ngichi sizmi? O 5,5 ming. 5,5 ming so'm deydi. Qancha oldi bozor shuni? Qancha oldi bozor? 5 ming oldu. Bermediniz. Nalar qancha oldi aka? 6,5'dan. 6,5 mingdan. Echkiler mi? Qancha oldi bozor? 5,5'dan beri 5,5dan bermedim deydi. Yaxshi. Na taka aka? 8 ming. 8 ming so'm. Qancha oldi bozor shuni? Bozor qancha berdi? 7 berishdi deydi. Na taka qancha? 11 kam var. 11 kam bor. Uloq ayday. Uloq ayday semiz ekan, ha. Qancha oldi bozor? 10,5 ming. 10,5 ming bermedim. 10,5 ming bermedim deydi. Yaxshi. Qancha olsa o? Qancha dodasiz? 7 ming. 5 5 uloq ayday. Na uloq sezon baştaldı. Qar jaqtagı neme bo'ladi? 7 ming kem bor deydi. Ya alındı va. Na eski qancha oldi? Uloq bilan. 6? 6 ming so'm deydi eskisi bilan aranızlar. Qancha oldi ekan napti? 9 ming so'm. 9 ming so'm. O'ta cho'ng. Eski. Qayda turgan takalar. Taka qancha oldi ekan? 12 kam var dedi. Qancha so'radi? 10 so'radi. 10 ming so'm so'radi. Qancha ukam? 7 ming mi? Qancha so'radi? Bozor qancha berdi? 5 ming berdi. Bermeding. 5 ming so'm so'radi, bermedim deydi. Qarangizlar. Bu yerda balдар уже echki qarmab sotadi. 5 yashar balдар. Qancha bo'lsa aka? 6,5 ming so'm. Echki, ha? Echki 6,5 ming so'm. Nal qancha oladi aka soni? 8 ming so'm. Qancha süt var? Ha? Almı. Salvoyt demi. Salvoyt sağışatken qo'y, o'sha sütni so'rashadi-da ko'pi. Echkini sağıp baldarını öğretgende ham ko'pchiligi. Qancha oladi? Serdami? Echki mi? Qancha? 10 ming so'm. Bozor qancha berdi shuga? Cho'ng echkiga. 8 ming berdi. 8 ming berdi. Aldığınızda satasız mı? Qancha? 8 kam var. 8 kam var deydi. Bozor qancha qildi? 7,5 ber. 7,5 berishdi. Bermediniz. Yaxshi. Yes. Assalomu alaykum, aka qandaysiz? San echkilar bormi? Ana o'chirib kelgin. O'chirgan aka. San echkilar qancha bundan? Qaysi? Nal. 18 ming dot al. Olsun bilan, nima? Ulog'i bilan. Bo'lsa bo'ldi. Qo'y bozorda yurib, ko'nib qolgansiz aka. Buna ulog'i, buning balasi ekan echkin. 15 ming so'm kem bor deydi. Qancha qaybedingiz aka shuni? So'radi-ku? Yo'q, so'radi. 11 ming so'mga so'radi. 11 ming so'mga so'radi. Baytova 11 so'mga so'rab turib nal. Echkisi bilan. Nal uloq 2,5 ming so'mga alindi. Hozir olib baylab olib ketdi. So'yos pakaja uyga olib borib yemay qo'yasizmi? Go'ytasizmi? Sorunga o'xshaydi. Sorunga uloqqa o'xshaydi deydi. 2,5 ming so'mga alinibdir. Nal ulog'i bilan 10 ming so'm kem var, sağın echki. Biroq savadım deydi, to'shna bilmayman deydi. Nalar qancha oladi aka bular? Bo'z ekan. 15 ming so'mdan Bishkekski. Bozor qancha qildi? 12,5 ming so'mdan qildi. Aka qancha boshqacha nima uloqlar tapa olasiz? O'tganda birov 50 bosh kerak deydi-da, uloq echkilarchi ko'paytganda. Shunday topqani возможность bormi? Yo'q. Bozordan tersa bo'layotgan. O'tganda aytgan nima, o'zgandan dag'i tartib ko'rsatgan harakat qilamiz. Bunday ko'proq nima qilgani, ko'proq sotgan yerda o'zgan bozordan tartib ko'rsatamiz. O'tganda bir qatnashchilarning birisi bir 50 boshday alavotlik, uloq echkilarda tartib ko'rsatdi dedilar. Qurshab bozorida anchalik ko'p topgani hozir mumkinchilik yo'q ekan. O'zgan bozordan bunday o'p sotganlardan dag'i so'rab, bağlab nima qilib bilib beramiz.
Андыктан каналга катталып, подписка кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.